Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Hozir dunyodagi eng katta ilonlardan birini ko'rishingiz mumkin. Bu video Janubiy Osiyo davlatlaridan birida sodir bo'lgan video. Videoga olib jo'natishgan, YouTube'ga joylashdi. Indoneziyada bo'lishi mumkin, Malayziyada yoki Bangladesh, shunga o'xshagan Vietnamda bo'lishi mumkin yana bir. Shu odamlarni gaplashishidan, odamlarni ko'rinishidan shunaqa Janubiy Osiyo davlatlari aniq bu. Qaysi davlatlarga aniq bilmaymiz lekin. Demak, videoni ko'rishingiz mumkin Anaconda yoki Python. Taxminlaringiz yozib qoldiring. Eng katta hayvonlardan, eng katta ilonlardan biri topildi. Não, deixa ela, ela vai embora. Ela mata os dois de homem tudo aí. Hã? Pega essa lata, pega aí, pega aí. Caraca, moleque. Tamanho do rabo da bicha.